212 bor. Qolasiz 205 bor. Mercedes-Benz 2015-yil ishlab chiqarilgan. Robot panorama tom mazax ketasiz-da. Ko'zimizda o'zbeklar juda ham yaxshi ko'radi panoramani. Orqa sidenalari ham, orqa kengligi ham zo'r. 2009-yil 3 litrli 205 Mercedes-Benz. Mana, gap yo'q lekin mazza. Kojasida mazza. 2009-yil mashina kojasini qara. Yaxshi mingan ekan, lekin kim mingan bo'lsa ham. Axlajdeniya bor ekan. Bu polni privet ekan, roshan. Orqasi ham tortadi. 6.5 motor Rojanbek. Motorga nima deysiz? Nima bo'lyapti? Motor kattaligi qanaqa? Yesta mistalik. 2.5 litrli paket. 2.5 litrli 2020 bo'ladi buni. Buni 3.5 motorli ham bu. Bu 2.5 motorligi. Pozitsiyasi nechchi? 32 ming dollarga Kia K5 avtomobili chiqdi. Ko'ringlar. O'sha 2.5 motorligi K5 qo'yish. Yili 21 Radnoy Crossi. 2021 36 ming yurgan Radnoy Tucson avtomobili. Buni pozitsiyasi hashtag. Hashtag. 2 litrli. 2 litrli. O'z avtomobilingizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki yangi avtomashina qidirayotgan bo'lsangiz, Carcelon saytini sizlar uchun ko'rsatib o'taman. Bu saytda ishlash juda ham oson. Xarid qilish bo'limi bor. Mana xarid qilish bo'limiga kirsangizlar, har xil avtomobillarni sizlarga chiqarib beradi. Undan o'zlaringizga tanlaganlarini ko'rib, bemalol ko'rib chiqsangizlar bo'ladi. Sotish bo'limiga kirsangizlar, mana Telegram orqali registratsiya qilsangizlar bo'ladi. Juda ham oson. Juda ham oson ishlatish. Undan tashqari yangi sayt bo'lgani uchun juda ham funksiyalari ko'p, har xil funksiyalar qo'yilgan. Kirib bir tanishib chiqsangizlar xursand bo'lamiz. Kanalni silkasi videoni pastdagi opisaniyada bo'ladi. YouTube obuna bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Kamina Rashidov Farmonov, Sergeli mashina bozorida biz 7-may. Bismilloh deb mana Inamarka qatoriga kirib keldik. Inamarkalardan boshlaymiz. Xudo xolasa bu videomiz bomba bo'ladi. O'tkizmasdan ko'rib bittadan like bosib İndi marka qidirgan akalarimizga jo'natib qo'yinglar. Mana zo'r-zo'rlardan chiqarib boramiz. 212 bor, xolosiz 205 bor, Mercedes-Benz 2015-yil ishlab chiqarilgan. Mercedes'dan ko'rsatib o'tamiz, boshlaymiz xolosi. Mana oldidan ko'rinishlarini ko'ringlar. Oldiga 12 yillar taqilgan emasmizmi? Oldida datchiklari bor, farlari. Xullas, bunga ta'rif, ortiqcha ta'rif shart emas. Juda ham go'zal ishlangan, yangicha diskalar qo'yilgan. Brabus diska adashmasam, opornilarini qaranglar, kattaligini. Oldi orqasi ikki xil bo'ladi adashmasam, chunki buni zadniy vidushi bo'ladi ko'pisida. 39 ming dollar ekan. 265, 35, 19 razmer disk. Qimmat diskada. Mana. Orqa faralarni, orqa mordasini ko'ringlar, qanaqa chiroyli ishlangan Mercedes. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16% gacha bor. Ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5% lik minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun. Boshqa insonlar uchun 10, 15, 16% dan foydalansa, effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi. Bu mahsulotlarni zakaz berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro Avtozavodskiy, Peterda metro Sendai Ploshchad. Bemalol kelishingiz mumkin. Mercedes-Benz falsh emas, ikkovi ham bir xil, ikkovidan ham uglish til ulangan qismlari ham havo aerodinamika uchun qilingan demoqchi edim, bu yoq yopiq ekan, falsh ekan. Xullas, Dubay versa adashmasam S200. Mana benzobaki 95 dan kami bo'lmaydi. Mana shu narsa nimaligini bilsangizlar yozib yuboringlar. Mashina zo'r. Oldigacha tonirovka qilingan. 2 litrli, 2.5 2 litrmi, xullas shunaqa motor. Head-up display bor ekan oldida mana. Bismillah ar-rahman ar-rahim. Bizaga ham minish, ota-onalarimizga shunaqa mashina qadarga qilish nasib qilsin akalar. Mercedes ishqibozlari bo'lsa, shubkalari bular insonni qulayligi uchun ishlab chiqaradi bular, hech qanaqa diskomfort yo'q bu mashinalarda. Ya'ni noqulaylik sezmaysizlar mingandan keyin, faqat minasan masalan. Bizda o'shalarga o'xshab navorot-navorot magnitofon qo'ymaysizlar. Full. Mana bu rulni o'zimiz mashinalarga Xitoydan olib kelib qo'yishadi, Xitoy versiyasini. Xullas, kimgadir yo'qsa mana akamiz bemalol ko'raveringlar deyaptilar, yaxshi odamlar bor ekan. Ko'pchilik ruxsat bermaydi, shunaqa sal qimmatroq mashina olib chiqib bo'lsa, qo'yaver, kerak emas deb qo'yishadi. Mana oldi qismi ham, mana bu qismi ham ochiladi. Elektronik ekan. Siz
zinalar ya. Kütüyem çiroli. Bardağı bir rengi işlengen eken. Yokul işler ya. 5. Aşkız yok. Ama yok maşut da şey yapalım. Bana kürüyle. Orkada hem klimat kontrolları var. Panorama tam mazak kitasıydı. Özümüzde Özbekler cüdeyim yakış görüyordu panoramanı. Orkası deneler ya. Orka kinli geldi zor. Bana bu kısımlar plastik arayla. Deneler ya yapıyorlar. Orkada hem konfort zor. Oldu tam polis kora kalın. Kora özü. Hop kora spartiyonu. Dubai'ye gel adaşmasam. Kanamını al. Kapatını açıp görürsün ama. Arayla Slipoy zonası bor. Dubai versiyonu. Akan kaya kadar gitti de. Ağzı keserden onerlerine koyalımız. Moşina motoru 2 litreli. Benzin. 95'ten kamiga yürmeydi bu. 95'ten yaşlısını kuş kere. Her kayırdan soğumaydı. Atmosfer mi motor. Dünyadır yoksa. Allah korkun da onları kollarımız. 91'lik 137 132 Koş bunga diskle koyulgen ha? Brabus diskle koyulgen. Moşina toz ama ki? Fitnos var ha? Prabeg neç mi yürgen onu? 92 Moşina holat zor. Yoksa telefon kılıyla. Fakat nakit bölge kilistir bir amsa. Böyle ki. Rahmat aki? Yoksa kilo öreyle. Sergili moşina bozor da bize. İnan harikalla serof. Her kıllardan kullanacak göstermiş. Maç telefon numarayla alaka çıkıyla. Numarayla yazıp koyma. Mercedes-Benz 205. Cil 118 mi yürüyen? Kistor, çizgi Amerikan ki? Kistor. 3 litreli motor. 3 ligen. S300. Ben şu motorunu bildirdim yani. S300 degen. S300. Top toza kreske. Prabeg neç mi yürüyen dediniz? 118. 118. Diskleri, özün iken diskler. Yok, takılgen. Mercedes diskele takıldı. 2009 yıl 3 litreli 205 Mercedes Benz. Bana. Çıralı yiyen de kimin yoktu. Özü. Ona kamaşınada yürüsteyiz de köçede. Acıran turasla. Benimce centre başka valla batarla hop koysa gereği bitti de. Kul feken. Kul feken leken. 3 limat var. Kimin kadar yoksa. Top toza moşin dediler, narka 300 bin dediler. Gelişilerken kalı tabi. Hali kemeken eken. Bu ara huzur. Avtomat bögendeyem, salonuyem, akurat ne holat deyken. Üçlü motor. Yoksa kiliyle. Böyle. Az iki hangisi götürmüş, Lexus deyem bu. Bana 59.99, 823, 99 kod bulan 59.99. 118 bin kilometre yürüyen toza klasikali Mercedes-Benz. 204 kuzu. Lexus avtomobiliyem var eken. Lexus akele köreyle. Gelin etçi ozu prabegi ulu havasını süre baytağız. Sastayan nasıl ya bako beriyle. Oldu mu orası. Neçisi bu ake? Bu. Şu arabı çiftleri mert 2009 114 mil diyor yani. Gidip kilometrede 170-180 mil diyor. Bu formatik mi? 4'te uyan bir adı. Formatik. Formatik. Diski takalı gel mi? Diski takalı gel mi? Ağabey oğlan rahatlık. Bismillah. Salon araya. Elektronik. Haklaj deneyler var eken. Abdufak haklaj deney havası var eken. Şaşmadan. Lexus orkazın görüyle. Kengeli gene. Salonu bejvi. Cigar rengi salon. Geliyor lagi. Radnoy holat deyken. Motorun kürsmesi bu muydu? Cem masbu çünkü yangi değil mi? Lexus. Bu maşina, bu model. Yani bu markası menge yangilik. Bagaj diş neresi yok? Bagaj. Böyle mi? Motor neçi dedi zaki? Şarım motor. Ya kızı bulsa yaklaşıyor asla yeli 2009. Ya. Yeah. Acı olmadım. Ya
Kaneyimle açtım. V6 3.5 motor. Hocam bek, motor yanıma değiliz. Ne böyle yaptı? Motor katalik kanaka. Euro, Euro 5'te bu kadar. Hemen yok bak, 3.5 litreli. V6. Captiva motor denem katta da bu. Euro 5 standart. Euro 5'te bu, standart da bu. Salonu gösterdim. Salonu gap yok lakin, mazza. Kocasın değil mi? Mazza. 2009 yılı maşına kocasın. Yaxşı bin gereken öyle ki 2000 gen müsün. Aklaş değil ne bu reken? Bu polini privet eken roşun. Orkası yan tortarken. Drift kısa bölerken de demek. Cruise control var. Rulları problemi sen elektronik. Star stop. Panoram. Lük. Panoramas. Ne yaptın? Ne çıkıyor? 22 bin dolar. Kiliştirip veririz. Kiraçker hadi para ödeyecek. Motor patör açılmayan ha? Yok. Motor patör açılmayan. Böyledeki. Kim ya kızı olsa kiliyle narhları. Kilişilerde. Hafta günü her gün kese buyuladım. Herkese telefon tuturum. Ha, değil mi abi? Değil mi? Kilişilerde. Moşinada turadı. Moşinada turadı. Yaşın para ödeyecek. Moşina bozor. Arenter'de artık olursunuz. Okur gider uzasından 40 kiladım. Birinci tane vesit oldu da buyuladım. Aşk moşinada. Kim ya kızı olsa. Kilim bana kartlaştırsın. Haklı. Yani. 32 bin dolar ge, Kia K5 avtomobili çıktı köreyle. İşte 2.5 motorlu ge, K5, köş, yılı 21, trabegi 38 bin. Kraskası? Toza. Narkı 32 bin dolar, kiliştirip veriladı. Barterge, GM, yoki yine markalarınız büse. Eğer yakışı büse, o konuşadı. Bana, sustainer zor, Kia K5 avtomobili. Panoramam bu, panoramli tom. 2.5 motor, atmosfera, benzin. Turbina masbili. Lekin salonu akratni. Madid skromni ishlangan. Avtomobil biz kichoy dost bu. Kumposhinala 16 razmer. 17 ekan. 16 ham. 16 dek kichkina ko'rinib qoldi chota. Proni plyonka qilingan ekan. Amortizatorda ekan, qaranglar. GDI motor, ya'ni benzin tanlamaydi, turbina emas. Sokid alena deydi. Bir balo deydi. Xullas, uncha yaxshi tushunmadim. K5 avtomobili 17 disk ekan. Kumposhina. Narxi 32 ming kelishtirib beriladi. K5 GDI. Bu pozitsiyasimi shunda? Yo'q, motor, motor ekan. GDI motor. Bu benzin tanlamaydi. Tanlamaydi, atmosfer mumkinmi? Ba'bir. Yaxshi benzin. Ezgi motor bo'yicha yaxshi benzin qilgan yaxshi. GDI ga MPI bo'lsa u tanlamaydi. Ha, yaxshi farqi. Unga yaxshi farqi. Bor yuradi. Bu visoki davlanalikda shunaqa. Demak, yaxshiroq benzin quyish kerak. Ya'ni aktani kuchliroq benzin quysizlar yaxshi yuradi bu. Xullas, mana shunaqa mashina. 2016-yil ishlab chiqarilgan Tucson avtomobillarini ko'rsatib o'taman. 41500 km yuribdi. 2 ta pultli ekan. Hozir nomer tushmasin dedilar. Mana. Ko'rinishiga baho beringlar. Hyundai Tucson. Pashti har yil yangi markasi chiqadi bularni. Lekin bizdagi mashinalarda bepushtlik kasalliga duchor bo'lgan. Mana 16-yilgisida kojasi bor, upravleniya hammasi bor. Mana oldi orqa aloqada qilsa bo'ladi, cruise control, parkovka rejimlarigacha bor. 2 ta zonli klimat kontrol, perforatsiyali salon ekan, abagrefi bor, abdufi yo'q, adashmasam abduf knopkasi yo'q, konditsioner. Qolgan narsasi bu. Cruise control, bu yoqdan multimedia tablosi. Panorama tom. Qo'yish motori. Nechchi buni motor hozir so'rayman. Bemalol ko'rsatib deyaptilar. Kimgadir mana yoqqanlar bo'lsa, xaridorlar bo'lsa kelib xarid qilishlari mumkin. Bunda Tucson avtomobili, nomerini ko'rsatamiz. Uzr. 4WD poli privet ekan. Mashina oldorqa sensorini datchik. Continental balon, razmeri 225 volmuş, 17 razmerde. Orkası hem diskli tormuz. Tormuz sistemalar burada da kemşileksiz çıkardı. Araşmasam 2 litre ya 2.5 litre şu atrofdaki motor böyledi benzin. Motor 2 litre ki 2.5 litre. 2 litrelik. Tanlamaydı mı benzin? Yok, narxını ne çıkıldı dediniz? 20? 26. 6 bin. Kami bora? Böyledi genç oyunu geliştirip. Veramız. Böyle. Fakat nakit ki. Fakat nakit ya. Kim ya kızı olsa telefon kılıyla nakit bölge 26 bin kilişiler. 20 yıl ne? 27 bin yürge. 27 bin. Kraskası? Kraske bor. 3'te 2'te 3'te 4'te detaylı kraske var. 4'te 4'te. İçleri bütün.
28 000 narxi. 20 000. Probegi 27 ni yurgan. Kimgadir yoqsa, mabodo mana Tucson'ning 21-yilgisi Sergeli mashina bozorida mana farqlari bor anchagina. Koja salon, perforatsiya, o'rta qismlarda o'zgarish bo'lgan. Bunda mana Abagrev hamda Abduf qo'shilgan. AUX USB Type-C Auto Hold qo'shilgan Drive Mode. Auto Hold degani mashina svetoforga borib to'xtasizda o'chadi, lekin qaytib gazni bosdingizda o'zi yurib ketadi. Bizodir yurib ketadi. Buni motorni ko'rsatib ketaman. Bundan tashqari slipoy zona, muzlama yo'lda avto modeli blokirovka oldi orqani alohida qilib sizda bo'ladi. Palasa rejim. Nima orqada elektronik paket ekan bundan tashqari. 21-yilgisida anchagina farqi bor 16-yilgisidagidan. Panorama tom bunda ham. Kojini salon. Orqasi plastikli stenalar. Tucson. Elektronik paket. Orqasi 7 mistalik ham bular. 5 mistalik. 5 talik. Tucson hammasi 5 talik gapiradi. Motor necha buni aka? 21-yilgisi. Bu ham 2 litrli. Benzin tanlamaydi. Tanlamaydi. Yuraveradi atmosferli motor. Razmer 19 dizda chiqqan ekan. Kimgadir yoqsa narxi 20 necha ming dedingiz narxi? 28 000. Kelishlar. Telefon nomeri aytib qo'ying. 98 153 59 99. Radnoy Krasnoy. 2021 23 000 yurgan Radnoy Kia Seltos avtomobili. Mana kimga qiziq bo'lsa, pul ha qaysi? Ha, 97 million so'mligi. Ko'ringlar, tumankalari. Xullas, mayda chuda narsalarni aytib o'tirmaymiz. Kumho balon taqilgan ekan, 18 razmer. Biz ключевой доступ salonda mana nimalar bor? Nima funksiyalar bor? Abagrev Abduf bor. Rul abagrev bor. Auto hold bor. Shuni knopkada avto parkovka mi? Avto parkovka adashmasam. Cruise control bor. USB type C kamchiliksiz climate kontrollari bor. Yana nima deymiz? Shu. Anchagina aqlli assistent juda ham ko'p bo'ladi. Mana oldida adashmasam yana nimadir funksiyalari bor bularni. Hali bilmadim qanaqa funksiya bilan ishlatib ko'rish kerak, yurg'izib ko'rish kerak uchun mashinani. Perforatsiyali salon, kojinli elektronik upravleniya, hammasi zo'r, ideal. Mashina zo'r, ideal sistemda. Abagrev orqasida ham bor. Mana orqa ko'rinishi. To'liqroq ko'rsat deyishadi ko'pchilik. Uzoqroqdan ko'rsatish iloji bo'lmaydi ayrim payt. Mashina ko'payib qoladi bozorda. Kia. Shep buning narxi necha pul? Seltos. 3500 dollar, ha? Kelishlar. Xo'sh, telefon nomeri o'sha nomerga telefon qilasiz. 123 59 99 98 bo'lgan telefon qilasiz, faqat narxni boshlab. Barterga ham o'qolamiz. Barterga o'qolmaydi. O'qolamiz. Barterga ham yo'li bor. Kelsangizlar bilamiz. Radnoy Kras. 2021 36 000 yurgan Radnoy Tucson avtomobili. Buni pozitsiyasi hashtag, hashtag. Hashtag 2 litrli degan. 2 litrli. Bu 2.5 ham luksi ham bo'ladi. Bu nechinchi pozitsiya endi? 1 2 3 masalan. 2 bo'ladi. 2 bo'ladi. 454 million. Hozir salonda 454 million. Xo'sh, nimalar qilingan? Qilingan ishi bormi yo'q? Hammasi o'zinikimi? Qilingan ishi yo'q. Bular o'zining Radnoy ha? Yo'q, bu bitta mashina endi qo'yilgan. Pulik bor, bo'l boshqa nima narsa? O'ziniki zavod. Kraska yo'qmi? Yo'q, kraska yo'q. Probegi? Probegi 36 000. 36 000 yurgan. Narxi necha pul aytamiz? 35 500 so'raymiz. Kam bor. Hozir bitta salon ko'rsatib ketaman. 35 500 kam bor. Ko'raveringlar, 21-yil Tucson avtomobili. Mana bozordan ina markalarni ko'ringlar. Salonga boryotmaysizlar, o'sha Hyundai salonlarga bor. Mabodo bo'lmay qolishi ham mumkin. Bakovoyda upravleniyalar bor. Xo'sh, stenalari elektronni. Hamma yoqlari zo'r. Ana. Xullas, full Abagrev rul, Abagrev stena, Abduf stena. Kimgadir yoqsa, motorga qiziqdim shuni. Bu panoramami? Panorama to ekan. Koja salon. Mana, orqada ham konditsioner, USB joylari. 5 talik orqa Abagrev sedani.
Neçte neç benzin bu? 90. Ha, iki xil nimasi bor ekan. 91 plus, 87 plus. Euro 5, euro. Mana ularni qo'chib beraman. İki xil yozib qo'yibdi. 87 plus, 91 plus degan nima degan endi? Ha, Bakida. Benzin kimu? Benzin. Shunaqa benzinlarda yuradingmi? Zadniy kameralar. Xullas elektr paket. Fulloy emas, ikkinchi. Qaysi dedilar? Bunda pul ham bor ekan mana. Zapaskasi ham dakatka emas, disk. O'zingizlarcha xuddi o'zingizlarga diskka zapaskasida. Kimgadir yoqsa narxini kelishaverasizlar, telefon qilib kelaveringlar. Motor nechli buni? 2 litrli atmosfera. Benzin tanlamaydi. Agar turbina bo'lganda kamida 95 qo'yasizlar. Bu turbina emas. Hyundai mashinalarini mana shunisi yaxshi. 5 turbina, ekonomichni atmosfera. Turbinani tortishi zo'r bo'ladi, lekin atmosferani ekonomichni hamda yaxshi balli yo'llarga ekonomichni yuradi. Kimgadir yoqsa kelinglar. Yestami istalik. 2.5 litrli paket. 2.5 litrli 2020. Bu 3.5 motorli ham bu. Bu 2.5 motorli. Pozitsiyasi nechchi? 1 2 3 4. Nechta pozitsiyasi bor? 3. 2 bo'ladi. Bu ikkinchisi, 3 ta pozitsiyasi bor. Bu ikkinchisi. Xo'sh. Qilingan ishlari balon qo'yilganmi? Balon qo'yilgan. Balon qo'yilgan. Tandirovka qilingan orqasi. Saloniga boshqa hech ish qilmagan, o'zining. Hozir oldindan o'yalab ko'rsaman. Santa Fe. Beli? Beli noch. Ha, bu oq bo'lib oq emas, stalno bo'lib stalno emas. O'sha o'rtasidagi svet. Ko'ringlar mana, oldi kamera, mashinada 360 gradus ekan kamera. Zo'rmish kamera. Yumshoq shinalar taqilgan. Mana kamera yonidagi kamerasi. Meskin choy do. Zo'r oldida. Eshigi kattaligini qaranglar, kattaligini. Sputnik side liniyasi bor ekan, ustalovlanadi deyapti mana. Panoramli tom. Mana bu menga yoqadi-da, xuddi samolyotda haydaganda bilasiz-da. Ko'ringlar uni. Knopkaning ko'pligini qaranglar. Kansana boshqa вообще funksiya ko'p, juda ham ko'p. Охлаждение, обдув, адаптивный круиз-контрол. Mana bular ham, bular ruchnoy ekan. Mana monitor, xullas maza qilib minadigan mashina desa ham bo'ladi. Elektronli paket, hamma yo'q elektronli. 2.5li motor, head-up display. Haydayverasizlar, mana bu tabloda necha tezlik ko'rsatgani ham chiqib turadi. Buni agar mashinaga alohida yondirsak, juda ham ko'p vaqt oladi. Sizlar uchun qisqa-qisqa ko'ylagigancha aytib ketyapman. Mana orqadan ko'rinishlari. Yoqsa kelinglar, xarid qilinglar. Orqa abduflari ham, abagrefi ham bor orqasida. Hamma yo'g'ini tashlayapman. 91, 87. Mana shu yozuv tushinganlar bo'lsa yozib olinglar kommentga. Men endi ko'p ham ina marka obzor qilmaganim uchun shu yerga tushunmay qoldim chata. Bu mani kamchiligim to'g'rilaymiz. Orqasi ham kojinli. Bu ham kojinli. Ikkita mestali kojinli hammasi. Mashina zo'r ekan, lekin Santa Fe zo'r deganlar bor edi. Mana qiziqib ko'rmagandim polnisti. Lekin mazza mashina ekan mana. Qaranglar, kengligini qaranglar. Buni haydab ko'rsangizlar, yumshoqligini ham baho bersangizlar bo'ladi. Kimgadir yoqsa, kelinglar mana mashina bozoriga kiraverishda birinchi navbatga kirmasdan navbatdagi mana shu mashinalar turibdi. Bozordan boshqa kunlari ham kelsangizlar bo'ladi. Akalarimiz shu yerda. Top. Telefon qilib kelinglar, MPI motor. Benzin tanlamaydi, GDI emas. Ya'ni nima demoqchiman? Rasxod kam bo'ladi dalnida. Gavdasiga yarasha rasxod kam bo'ladi ya. Bu narx necha pul? 48000. 48000 dollar, ha? Bo'ldi. Telefon nomerlar chiqib turadi. Buni kraskasi yo'qmi? Bunda yo'q, kraskasi toza. Yoqsa kelinglar, xarid qilinglar. Sergeli mashina bozor oxirgi darvozasimi endi bo'ldi? Aka boshqa kunlar ham kelsa bo'ladimi telefon qilib? Boshqa kunlar ham telefon qilib kelsangiz bo'ladi mashinalar. Ko'rsatasiz sizlarga. Faqat telefon qilib kelinglar. Birinchi navbat. Uje navbatda oxiri. Mana Dehqon bozor darvozasi. Dehqon bozor tarafdagi darvozadan kirib kelasizlar. Oxirgi darvoza nariyoqdan yuzlidan kelganda oxirgi darvozasidan kirib kelinglar, ko'ringlar mashinalarimiz yoqsa. Xarid qilinglar. Barterga ham olib qolishadi. 38 nomer nima dedingiz?
Starix. Starix. Hyundai Starix avtomobili. 11 mesleğiymiş de. 11 mesleği. Bu minivan mı? Şuna bakalım. Minivan. Travalyam hemen akas. Neçi prava? BS, S kitadı mı ne o? D mi? D kitadı adaşmasam. Mikro avtobüs da kullas 11 kişilik. 2020 yıl 14 bin kilometre yürgen. Körüyle. D? Ha, profesör yaptı. D kategori. Yemiş ol balon. Starix kim ya kızı bası? Hyundai Starix Sambor. Yok bakacağım. Hala uçurma. 11 tane istelik. H1 paket. Körüyle. O kadar. Tanrıf kartta şerge. Bu. Beju salonu gün. Dubai versiyonu yaklaşmasın. Poliklaklı gün. Hiç pullu arka ki? 38 bin ya, gelişiler. 20 yıl 14 bin kilometre yürüyen Hyundai Starix. Dolu malumatını ya telefon arka kıp gelişip o seyze böyle alın.